Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga navbatdagi ko'chmas mulklardan 2 qavatli tayyor biznesni e'tiborlaringizga havola etaman. Bizning bu turgan yerimizni sizlarga lokatsiyasini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Vodnikda turibmiz azizlar. Yan tarafimiz Himchiski olib chiqadi, Xanqa yo'li. Yan tarafa gitsek Shavot kanali bo'ylab olib chiqadi. Yan tarafimiz aslida Vodnikning katta ko'chasi azizlar. 4-avtobusning yuradigan yeri. 2 etajli tayyor biznesimiz ishi Google'da joylashgan. Shuni sizlarga bugun ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Videorolikimizni magazinning oldiga borib davom ettiramiz azizlar. Место zo'r. Движение zo'r. Xullas, qaynab turgan yer desak ham adashmaymiz azizlar. Shu yo'ldan o'tib ko'chmas mulkning alt qismina boramiz azizlar. Azizlar, svetofordan bir 15-20 metr yurdik. Mana shu dükkan azizlar, Market 005. Yana shu magazin sotuvga qo'yilyapti. Bu magazinimizni qo'shimcha yana shu ro'parasida foydalanish uchun spetsial shunday kichkina magazinchalar qurilgan. Bu yerdan bemalol arendaga berib yoki o'zlaringiz bir narsalarni qilib, bu bir maqsadda bu yerda foydalansa bo'ladi azizlar. Bu ham tayyor holatda. Yo'ldan o'tamiz. Birinchi navbatda sizlarga magazin qismini ko'rsatib o'taman. Birinchi etaji magazin, ikkinchi etaji xudo xolasa 4 xonali yashash uchun mo'ljallangan turar joy ekan, uni ham ko'rib chiqamiz. Freezer, morozilovka, xolodilniklari barchasi tayyor holatda. Mana ina beshikdan kiradigan bo'lsak, mana beshikdan kiradigan bo'lsak, ikkinchi qavatini ochib qoladi. Bu yerni boshlaydi. Birinchi qavatini ko'rib bo'lgandan keyin birgalikda ko'ramiz. Eshikdan kirib boramiz. Shunday magazin bayzlayni. Hamma vaji tayyor. Ayrim sabablarga ko'ra hozir paka bir ish to'xtagan. Olib turib, yanada shu magazinni davom qildirsangizlar bo'lar ekan. Tovarlar ham turibdi, tovarlar ham shu xudo xolasa narxning ichida qo'shib beriladi deb turibdilar. Uni ham kelgan vaqtlaringiz ko'rib chiqsak bo'ladi. Pastlarina to'pli polatilgan, ajoyib kafillar bilan remont qilingan polkalari, hamma narsasi tayyor holatda mana azizlar. Kamera nablюдениялari ham bor. Tovarlari ham bor. Magazinimiz to'rinda shunday sklad bor ekan. 2 qavatli yuqoridan yoki dam oladigan zona etib qo'ysangiz bo'ladi. Buni ikkinchi etajini obed, ujin qiladigan место bir pasini sklad etib qo'ysangiz bo'ladi azizlar. Shundan chiqib tushaverasizlar. Xullas, bunday sklad ham bor. Holati ajoyib azizlar. Hurmatli obunachilar, yana bir vajini ko'rsatib o'tamiz. Magazinimizni o'zining ish o'rnida alohida o'zining son uzeli bor, yuvinish, nasoslar ishlari hozir. Yuvinish xonasi, hojatxonasi shu ikisi birda. Bu narsadan ham muammo yo'q. 100% yana to'pli polatilgan. Issiqqina yan tarafından yana görüp turgan bo'lsangiz, Artel kompaniyasining katta shunday konditsionerlar ham mavjud. Xullas, shunday magazin azizlar. Buni detalni ko'rsatib o'tishim shart emas, hamma ko'rib turgan odam biladi. Tayyor holatda turgan magazin yoki bu magazinni olib turib boshqacha maqsadlardan foydalansa bo'ladi. Masalan, klinika ishlaringiz mumkin, apteka ishlaringiz mumkin. Xullas, kattagina ikkinchi etajini ham hozir birgalikda ko'rib chiqamiz.
Birinchi qavatimiz ina shunday holatda turibdi azizlar. Gelib, görüp, savdolaşıp alışlarınız mümkün. Eldilerini yine özünüz görüp alasınlar. Bu şapkaları yine danlağım mramorda etilgen. 100% üçün aynadan. Polni ayna işik etilgen. Naveslar ham acayip. Xullas olib turib bemalol 100% ishlataverasizlar. Bundan tashqari eng qiziqli yeri shu rop orasida shu turgan bu salondan tashqari uzoq bo'yina shu do'konni qarashlayotgan bu yerdan ham bemalol foydalanaverasizlar. Hurmatli obunachilar, endi navbat ikkinchi qavatda. Ikkinchi qavatda shu chap tomonidagi eshikdan girib ko'rib chiqamiz. Suv qizdirish apparatlarini ko'rdingizlar. Rakvinalar shu zinalardan yuqori chiqib, Xudo xolasa videorolikimizni davom qildiramiz. Shu chiqib boramiz. 100% yana remontdan chiqqan ajoyib chiroyli полноценный uy azizlar. Aziz yurtdoshlar, mana ikkinchi qavatini ko'rsatish uchun zinadan chiqdik. Mana bir foyesini ko'rsataman. Shunday katta foyesi bor ekan. Bemalol bir katta oila hazrat yashaydigan o'yindan turar joy. Yana bir yerdan o'tamiz. Bu xonasini детская комната. Kattaligi yomon emas. 100% cho'qli bo'latilgan ekan, issiqqina. Yana bir yerimizda yana kattalar yotoqxonasi, spalnyasi remontdan chiqqan. Spalnya xonasini ham ko'rib oldik. Spalnya ikkita. Bu doğrumuzda yana bir xonasi bor. Dört xonalı joy azizlar. Vanna tualeti, zali, spalnyasi, kuxnyasi hammasi bor. Bu yerimizda yuvinish xonasi. Akkuratli ham mana siz joyida ishlab turibsan, texnikalar ham. Yine bir yanımızda aşxonasi azizlar, kuxnya kısmı. Suv, svet, gazdan bir de muammo yok. Постоянный bor. Yine shunday kuxnyasi. Hurmatli, shu kuxnyasidan to'g'ri o'tsak yana bir katta zalini ega. Bu xonasini ham ko'rib chiqamiz. Bu yerdan ham bemalol undan foydalansa bo'ladi. Azizlar, bunda yana bu 2 etajlı zdaniyani qizdirib turgan оборудованияsi bemalol chotki qizdirib qo'yadi. Radiatorlar ham issiqqina, ondan tashqari cho'plik bo'llar ham bor ekan. Xullas, ikkinchi qavatini ham yana o'zingiz ko'rib oldingizlar, remontlari yomon emas. 4 xonalı полноценный uy azizlar. Aytganimizdek, suv, svet, gazdan beda muammo yo'q. Hurmatli kanalımız abunachilari, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan 2 qavatli ko'chmas mulkimiz shu edi. Ko'rib turganlaringizdek, birinchi qavatini biznes uchun planlashtirilgan, ikkinchi qavatini ko'rib oldingizlar yashash uchun. Bemalol bir katta oila yashab, biznes qilib, bemalol ish o'rnini aylantirsa bo'ladi. Yoki olib turib klinika, apteka, учебный центр, любой bir maqsadlarda foydalanish uchun juda ham bir qulay. Местоположенияsi zo'r, yo'lni bo'yida joylashgan ko'chmas mulkimiz shu edi. Kimda kim shu ko'chmas mulkimizga qiziqish bildirgan bo'lsa, videorolikimizni pastda telefon raqam, narx-navosi barchasini yozib qoldiramiz. Videoroliklarimizga shunday chotki like'larni bosib, bizani qo'llab tursanizlar, xudo xolasa yanada ko'p ko'chmas mulklarni sizlarga ko'rsatib, tanishtirib boraveramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.